Спортга оид хабар билан дастурмизни давом эттирамиз. Paxtakor футбол клуби бош мураббийи ўзгарди ва ушбу вазифани соҳа мутахассиси Slavche Vayneskiy эгаллади. Янги мураббий билан келишув шартлари, унинг режалари ва тафсилотлари ҳақида мухбиримиз лавҳасида танишамиз. Paxtakor футбол клуби раҳбарияти жамоа бош мураббийни алмаштирди. Энди бош мураббийлик ўрнини Шимолий Македониядан келган мутахассис Slavche Vayneskiy эгаллади. Ma'lumotlarga ko'ra 47 yoshli murabbiy bilan 2022 yil oxirigacha shartnoma imzolangan. Biroq u tomonlarning kelishuviga binoan uzaytirilishi mumkin. Paxtakor nafaqat ko'p sovrinlarga, balki o'z tarixi va ananasiga ega klubdir. Murabbiy uchun bunday jamoada ishlash juda katta mas'uliyat. Biz Superliga, O'zbekiston Kubogi va Superkubogida zafar quchishga intilamiz. 40 kundan so'ng Superkubok bilan mavsumni boshlaymiz. Chempionlar Ligasida ham yaxshi ishtirok etishga harakat qilamiz. Sovrinlar o'z yo'liga biz O'zbekistonda eng yaxshi va hujumkor futbolni namoyish etadigan jamoani shakllantirishimiz kerak. Vayneskiy yoshlar bilan ishlash tajribasi bilan mashhur bo'lgan murabbiy. 1999-yildan 2004-yilgacha Shimoliy Makedoniya o'smirlar va yoshlar terma jamoalarida faoliyat yuritgan. 2004-2009-yillarda esa terma jamoada yordamchi murabbiy bo'lgan va O'zbekiston milliy terma jamoasi murabbiylar shtabini boshqarib kelayotgan Srechko Katanets bilan yaqindan hamkorlik qilgan. Bu murabbiy ko'p yoshlar terma jamoalar bilan ko'p ishlagan, lekin shunga qaramasdan shu Turkiyaning oliy ligasidagi ko'p jamoalar bilan ham bosh murabbiy sifatida ishlagan, katta tajribaga ega bo'lgan murabbiy. Ma'lumot o'rnida shu kungacha Paxtakor jamoasi 14 marta O'zbekiston chempioni bo'lgan. Umid qilamizki, yangi bosh murabbiyning tayinlanishi Paxtakor jamoasi va uning muxlislariga yanada yangi g'alabalarni olib keladi. Siz